Ассаламу алейкум. Эдварингизда COVID-19 күндәлеге. Айны пайтты мамлекетті мутахасис ва масулларның барча харакеті рақамлар хамды уларның осышыны тоқта чишке қаратылген. Шундай болса да точдор вирус халы хеч хайырге кеткен йоқ. Біз білен бірге екен вазият карантин қойдаларге хамон оғыш майрая қылышыны тақоза айтмақты. Соғылықны сақлаш вазырлігінің малымауды берші айны пайт кече Узбекистонда коронавирус инфекциясы қайт етілгелердің умуми соны 31068 нафарге еткен. Шундан 22559 кіші соғайген вирус 198 нафар инсонны хайоттан алып кетті. Хабарингиз бор, республика бойлап махсус тақсимлаш марказлари йўлга қўйилди. Бугун мухбиримиз Шахон Тохур тумандаги Ёшлик спорт мажмуаси тақсимлаш ва саралаш марказидаги фаолият билан таништи. Ҳозирда марказда беморларнинг клиник белгиларидан келиб чиқиб, улар шифоханага ёки уйда даволаниш учун йўналтирилмоқда. Агар беморнинг аҳволи ўта оғир ҳолатда бўлса ёки зудлик билан бу борада махсус шифо масканига кўчирилияпти. Бугуннинг ўзида 2 нафар оғир аҳволдаги беморлар Зангиота туманидаги ихтисослаштирилган юқумли кас ликлар шифоханасига ўтказилди. Спорт арена маркази, COVID маркази Республика давлат хавфсизлик хизмати томонидан ташкил қилинган бўлиб, ҳозирда 520 ўринга мўжиллангган. Ҳозирда фаолиятимиз 2-августдан бошланган. Ҳозир кунгача бўлган беморларимиз сони 356 та беморимиз мавжуд. Шундан оғир беморларимиз 24 та реанимация. Бу бўлим ташкил қилинганда оғир ва ўрта оғир гуруҳларга бўлинган. Og'ir guruhlarimizda 24 ta bemorimiz bo'lib, uni reanimatorlar tomonidan, malakali mutaxassislar tomonidan yordam ko'rsatiladi. Markazimizga 811 ta murojaat bo'lgan. Shundan bemor 551 ta bemorimiz gospitalizatsiya qilingan. O'tkazilgan bemorlarimiz 40 ta, 138 ta bemorimiz uy sharoitiga javob berilgan. 164 ta bo'sh o'rinlarimiz mavjud. Majmua 520 nafar bemorning salomatligini tiklash uchun zarur bo'lgan barcha tibbiy jihoz va uskunalar bilan ta'minlangan. Xususan evil va CPAP apparatlari, kislorod balonlari va boshqa zamonaviy texnikalar yordamida bemorlar salomatligi tiklanmoqda. Bu yerda 150 nafar shifokorlar murakkab sharoitda ogohlik va qahramonlik bilan o'z vazifalarini bajarmoqda. Ular orasida 50dan ortiq tajribali harbiy shifokorlar ham bor. Kelganimda juda ham og'ir ahvolda keldim. Ranglarim ko'karib, qo'llarim ko'karib juda ham og'ir ahvolda nafas yetishmasdan ungacha uyda davolanganlar foydasi bo'lmadi. Shotga kelgandan keyin doktorlar shunchalik yaxshi qarashdi, ancha yaxshi ahvolga olib kelib qo'yishdi. Kelganimda og'ir ahvolda keldim. 39 dan oshib temperaturaga keldim. Xudoga shukr, vrachlar katta rahmat, yaxshi qarashib, issiqlarim tushdi, yo'tallarim qoldi. Juda minnatdorman. Ancha tetikman yaxshi bo'lib qoldim. Rahmat vrachlarga. Bemorlarning klinik belgilaridan kelib chiqib, ular shifoxonaga yoki uyda davolanish uchun yuborilmoqda. Agar bemorning ahvoli o'ta og'ir ahvolda bo'lsa, u holda zudlik bilan maxsus shifo maskaniga ko'chiriladi. Bugunning o'zida 2 nafar og'ir ahvoldagi bemorlar Zangiota tumanidagi ixtisoslashtirilgan yuqumli kasalliklar shifoxonasiga o'tkazildi. Bu manzillarga tez tibbiy yordam bo'limi orqali har kuni 100 nafarga yaqin harorati ko'tarilib, nafas qisilishi shikoyati bilan murojaat qilgan bemorlar keltirilmoqda va aytish kerak, tez yordam mashinalaridan tashqari ushbu markazlarga fuqarolar o'zlari ham olib kelishlari mumkin. Bemorlarga tashxis qo'yilgandan so'ng, ular ahvolining o'ta og'ir yoki yengilligiga qarab saralash ishlari tashkil etilmoqda va ushbu taqsimlash markazlarining 103 qo'ng'iroqlar markazi bilan bugungi kundagi hamkorligi samarali natijalar beryapti. Tez tibbiy xizmatda jonlanish kuzatilmoqda. Bu taqsimlash markazlari bilan bizda uzviy aloqada bo'lib turibmiz har kuni. Hamda ko'chma brigada shifokorlari bemorlarni ko'rib bo'lgandan so'ng o'sha taqsimlash markaziga eltib qo'yiladi. Ayrim fuqarolarimiz o'zini sog'liqlariga bee'tibor bo'lib, o'sha kasalxonalarga borib yotishdan qo'rqib, qo'ni-qo'shnilaridan, ko'chada o'zini tanish bilishlaridan nima bilan davolanganliklarini eshitib, o'sha dorilarni qabul qilib, o'zlarini sog'lig'iga bee'tibor bo'lib, keyin og'ir ahvollarga holatlarga ham tushib qolishyapti. Ana o'sha mahallalarda tez tibbiy yordamga murojaat qilishyapti. Mana masalan, Yunusobod tumani xuddi shunaqa misol uchun bo'ldi. Chaqirib
Узыма шфакор, мурожат клуда, коном кушным шу касалик блен касаленген еде, уша касаликле блен касаленгенден, нама дарла ичатген сураб, манам уша дарла молечелан, кабук ген еде, ин дахвалм ёманлаш калде еде, бзиге мурожат калделе. Уша инчун фкоролар мзадан сураб калардам, у солкларге бит бар болми, касалханаларге, яни бринчурунда тест биордам, мурожат калшларни, я бомасам, узларна худуттеги ойлави пале клиникадаги мобил гурухларига мурожаат қилишларини сўраб қоламан. Эндрикте тестибий ёрдам хизматининг моддий техник базаси мустаҳкамланиши баробарда пандемияга қарши курашда фаоллик кўрсатаётган соҳа фидоиларининг меҳнатлари ҳам муносиб қадр топаяпти. Мавзуни Жиззах вилояти мисолида давом этирамиз. Шароф Рашидов туманидаги тестибий ёрдам бўлими ҳозирда ҳудуддаги 221 000 аҳолига хизмат кўрсатади ва бу ерда тез ёрдамга бўладиган қўнғироқлар кунига ўрташа 240-250 тани ташкил этади. Ана шундай мураккаб вазиятда ходимлар барча чақирувларга ўз вақтида етиб бориш чораларини кўриш. Bugun viloyat tez tibbiy yordam bo'limida ana shunday fidoi insonlar ko'plab topiladi. Ular o'z hayotlarini xatarga qo'yishsa-da, koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash, sinovli kunlarda aholi salomatligini muhofaza qilishga munosib hissalarini qo'shishmoqda. Bizga oylik maoshimizdan tashqari yana qo'shimcha rag'batlantirish berildi. Vrachlarimizga 5 million, o'rta tibbiy xodimlar 4 million, kichik tibbiy xodim 3 milliondan rag'batlantirish berildi. Birgina Sharof Rashidov tumanida tez tibbiy yordam xizmatida faoliyat ko'rsatayotgan shifokorlar, o'rta tibbiyot xodimlari va haydovchilarning 144 nafariga rag'batlantirish to'lovlari to'lab berildi. Albatta, ko'rsatilayotgan bunday rag'bat va e'tibor tibbiyot xodimlarini aholi salomatligini tiklash, ularga zarur vaqtda professional yordam ko'rsatishda o'z kasbiga bo'lgan fidoilik va faxr hissini uyg'otishga xizmat qilayotgani shubhasiz. Bugun 24 soat rejimida tibbiy xizmat ko'rsatayotgan maxsus poliklinikalar har bir tuman kesimida faoliyati bilan yurtdoshlarimizga yaqin ko'makchi bo'lmoqda. Ayni daqiqalarda hamkasbim Azima Qiyosova poytaxtning Sergeli tumanidagi oilaviy poliklinikalardan birida va biz to'g'ridan-to'g'ri bog'lanamiz hamkasbimiz bilan. Azima, jarayonlar bilan tanishtirsangiz. Mobil brigada. Рахмат студия. Ассаламу алейкум. Біз хозыр жонли эфирда Сергели тумандаги 10-чи ойлавий поликлиникадамиз. 50 мингдан зиёд аҳолига хизмат кўрсатувчи ушбу поликлиникада ҳам 2-та сменда 3-та мобил бригадалар фаолияти йўлга қўйилган. Мана жонли гувоҳи бўлиб турибсиз. Хозыр поликлиниканинг тез тиббий ёрдам машинасида мобил бригада беморнинг уйидан қайтди. Ҳозирларни суҳбатга тортамиз. Поликлиника шифокори Эльвира апа, ассалому алейкум, Эльвира апа. Хозир борган, хонадоныңыздан қайтқан беморнинг аҳволи қандай баҳоланыпты? Қандай унга тиббий муолажа кўрсатдингиз? Қандай ёрдам бера олдингиз? Касал, ҳозирги кўрган касалим бунчалик оғир эмас. Ўшанинг учун состояниясига қараб, эпидобстановкаси уйдаги, ҳаммаси яхши бўлгани учун уйда ташлаб кетдик. Давлениясини ўлчадик. Укасини эшитиб кўрдим, томоқларини кўрдик, ҳаммаси яхши. Ўшанинг учун жалобаси унчалик кучли бўлмагани учун уйда ташлаб кетдик. Эльвира апа, ҳозир беморнинг аҳволи енгил даражадаги ковидни юқтирган, тўғрими? Агар тасаввур қилинг, у ўрта даражада ва оғир даражада бўлса, унга мобил бригада қандай ёрдам бера олади? Энди биринчи бўлиб бизнинг биринчи ёрдамимиз уни больницага олиб чиқиб кетамиз. Уйда ташлаб кета олмаймиз, чунки аҳволи резко ухудшатса қилиши ҳам мумкин, 1 соат ичида ўзгариши мумкин, ўшанинг учун уни олиб кетамиз, больницага ётқизиб келамиз. Тақсимлаш марказларга, пойтахтимизда ташкил этилган марказларга. Уни оиласидаги оила аъзоларичи ёки изоляция қилинадими, якиланадими бемор? Энди бу касаллиги, энди бу контактни бўлган одамларга биринчи бўлиб бизга тавсия қилганимиз уйдан чиқмаслик керак, ҳеч ким билан контактда чиқмаслик керак, улар уйда ўтириш керак. Уларга сез жўнатамиз. Сез уйга бориб, анализларни олади и биринчи бўлиб бизнинг биринчи поликлиникамиз биринчи ёрдами уларга дори ташлаб кетамиз. Бизда укладкамизда COVID деган препаратлар бор. Биринчи бўлиб ушаларни ташлаб кетамиз. Дори-дармон воситалари етарлими, Эльвира апа? Дорилар ҳаммаси бор. Проблема бизда йўқ дори билан. Олдимизда ҳамма нарса бор.
Шприцтан тортып долла кечем. Хазыр че? Хазыр яна чакырылген? Икте вызыфымыз бар. Ушенге хазыр бізі кушымча дары, кувид дарыларын алып, ап кетамыз узымыз білен. Чүнке баргамыздан кейін кувид ям чықшы мүмкін. Улеге бірінші ордамымыз ушы дарылан ташып кетамыз. Шан алып кетамыз қалдыр. Рахмат, Эльвира апа. Мана гуахы болып тұрыпсыз. Эльвира апаны яна чакырылге чакырып қалышты. Бу мобил бригада чықып кетші апты. Біз есі поликлиникадаги фуалият, поликлиниканы фуалиятты білен танышамыз. Ассаламу алейкум. Поликлиниканы фуалиятты білен бізге фуалият хақыда малымат берадылар. Поликлиника бош шифокори мавуна Умида апа Юлдашева. Умида апа, мобил бригадалар фаолияти қандай ташкил этилган? Бугун қанча чақирувлар бўлди? Аҳолидан келиб тушаётган мурожиатлар қанақа? Бизани поликлиникамиз жуда катта аҳолига хизмат кўрсатишга қараб, мана кўриб турганингиздек, кеч бўлишига қарамастан, кечаю кунда шифокорларимиз хизмат чин дилдан хизмат қилишмоқда. 24 соат мобайнида хизмат қилишмоқда. Бригадаларымыз 3-та бригададан тузилган. Мана 2-та бригадамиз ертalab ishlashadi 8-dan 8-gacha. Ko'rib turganingizdek, hozirgi mana bригадамиз kechqurundan soat 8-dan boshlab ertalab 8-gacha xizmat qilishadi. Mana sizga ko'rsataman hozir poliklinikamizda biz o'sha tashkil qilganmiz. Bригадаларымыз uchun shart-sharoitlarimiz juda yaxshi. Отдельно bu vrachlarimiz uchun xonalar yaratilgan. Отдельно yana kerakli bo'lgan muolajalar uchun test olish uchun xonalar, ya'ni bemorlar uchun yana bitta отдельно xona yaratganmiz, чтоб bemorlarning ahvoliga qarab uydan olib kelib shifoxonaga yotqizmoqchi bo'lsa, agar mabodo palatamizga yotqizib, kislorodni konsentratsiyaga apparatlarga solib, birinchi yordamni ko'rsatamiz, keyin bolnitsaga olib borishimiz mumkin. Demak, bu katta poliklinika. Aholi bu atrofda ko'p qavatli uylar joylashgani uchun aholi ko'p va tabiiyki, aholidan kelib tushadigan chaqiruvlar ham ko'p bo'ladi. Aytish mumkinki, shifokorlarning aytishiga qaraganda bir kunda 100 ga yaqin chaqiruvlar kelib tushar ekan. To'g'rimi? Bu yerga bu yerda shifokorlar uchun ham, bemorlar uchun ham sharoitlar yaratilgan, to'g'rimi? Albatta, bu mana ko'rib turganingizdek, mana shu blokimiz bemor shifokorlar uchun mobil guruhimiz uchun xonalar tashkillashtirilgan. Mana bu yerda sizga ko'rsatib Tamam. Bu bemorlar uchun alohida palatalar, mana ko'rib turganingizdek, 3-ta koykadan iborat, ya'ni mana kislorodni konsentratsiyaga apparatlarimiz bor bitta. O'sha birinchi olib kelgan bemorlarimizni shu yerda o'zida birinchi yordamimizni ko'rsatib, kislorodlar berilib, ancha ahvolini yaxshilaganimizdan keyin mana ko'rib turganingizdek, 3-ta koykadan iborat 2-ta apparatimiz bor. Bu yerda yana bitta xonamiz bor. Agar kerak bo'lsa, bu bemor ko'payib ketsa, u xonaga o'tkazishimiz mumkin. Keyin o'shandan keyin ahvoli yaxshilangandan keyin saralash markazlariga olib ketib, shifoxonalarga yotqiziladi. Saralash markazlariga. Saralash markaz. Bu yerda og'ir bemorlar qabul qilinadi, to'g'rimi? Endi og'ir bemorlar deya olmaymiz. Og'ir bemorlarni o'sha yerda o'zida ahvolini ko'ring. Albatta, biz hamkasbimiz Azima Qiyosovaga katta rahmat deymiz jonli reportaj uchun. Mana soat 22:25 dan oshdi va shu paytda ham mobil guruhlar tibbiyot xodimlari xizmatda. Umuman haqiqatan ham bugun yurtimizda koronavirus bilan kasallangan bemorlarga o'z vaqtida tibbiy yordam ko'rsatish hamda virus tarqalishining oldini olishda tezkor choralar ko'rilmoqda. Bugun sizga eng qulayi bu kasallik alomatlari sezilyaptimi? Vaqtni boy bermay oilaviy poliklinikalarga murojaat qilishdir va bu yerdagi mobil brigada sizga birlamchi tez tibbiy yordamni ko'rsatadi. Ayni paytda Yakkasaroy tumanidagi 59-chi oilaviy poliklinikaning mobil guruhi a'zolari bemorlarga tibbiy yordam ko'rsatgani yo'l olishmoqda. Bu jarayonda ular barcha kerakli jihozlar bilan ta'minlangan. Birinchi yordam ko'rsatish uchun barcha dori-darmonlar yetarlimi? Albatta, mobil guruhimiz birinchi yordam uchun zarur bo'lgan barcha dori-darmonlar bilan ta'minlangan. Birinchi o'rinda bemorda saturatsiyani aniqlaymiz. Bu uchun ham pulsoksimetrlar bilan ta'minlangan. Hozir endi sizni saturatsiyangizni o'lchaymiz. 97 saturatsiyangiz, pulsingiz 80. Juda ham yaxshi. Ma'lumot o'rnida COVID-19 bilan kasallangan bemorlar uchun kerakli dori vositalari oilaviy poliklinikalar tomonidan bepul yetkazib berilmoqda. Har bitta o'sha dori tarqatilganda uni ichida o'sha annotatsiyasi bor, dorilarni qanaqa ichishlari ko'rsatilgan, etilgan. Mana buni ham aholiga tushuntirib berib ketishadi. Shuningdek, oilaviy poliklinikalar qoshida faoliyat olib borayotgan kol markazlar COVID alomatlari bor bemorlarni aniqlash, umuman hududdagi aholi holidan xabar olishda katta ahamiyatga ega bo'lmoqda. Har bitta hamshiralarimizga
o'z oilasidan doimiy ravishda xabar olib turib, ularning salomatligi haqida, istimalayotgan bemorlar haqida ma'lumot olamiz. Ularning muammosini zudlik bilan bosh hamshiramizga berib, bosh hamshiramiz o'sha zahoti muammoni hal qilishga harakat qilishmoqda. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan navbatdagi, ya'ni bugungi brifingda Sog'liqni saqlash vazirligining mas'ul xodima aholini virus bilan xavotirga solayotgan savollarga javob berdi. Ulardan biri dori vositalarini uy sharoitida qabul qilish bilan bog'liq. Qizimga shifokorlar uy sharoitida davolanishni tavsiya etishdi. Telegram kanallarda deksametazon dorisi tez va asoratsiz tuzalishga olib kelishi haqida ko'p yozilmoqda. Lekin shifokorlar qizimga ushbu dorini yozib berishmadi. Yaqinda turmushga chiqishi kerak. Shuning uchun asorati qolmasligi uchun qizimga ushbu dorini hamshira yordamida uy sharoitida qilsam bo'ladimi? Vazirlik tomonidan ishlab chiqilgan va tasdiqlangan tavsiyalarga asosan uy sharoitida asosan kasallikning yengil kechishini davolash tavsiya etiladi. Demak, qizingizda kasallikning yengil kechishi. Bu darajadagi koronavirus kasalligini davolash uchun deksametazon va boshqa steroidlarni qo'llash man etiladi. Barcha glyukokortikosteroidlar immunitetni pasaytiradi. Qizingizning organizmi viruslarga qarshi o'zi kurashadi va koronavirus kasalligining 80% holatida o'zi bu kasallikni yengishga qodir. Kasallik boshlanishi bilan immunitetni o'ziga qo'yib berish kerak. Uni ish faoliyatini pasaytirishga hojati yo'q. Kasallik dastlabki bosqichlarida ushbu gormonlar qo'llash kasallikning uzoq muddat davom etishiga hamda asoratlanishiga hamda ikkilamchi bakterial infeksiyani qo'shilishiga sabab bo'lishi mumkin. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, Sog'liqni saqlash vazirligining buyrug'i asosan hozirda koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarni belgilangan davolash profilaktika muassasalaridan boshqa joylarda inyeksion va infuzion dori vositalaridan foydalanib davolash hamda shifokor buyurgan muolajalarni amalga oshirish taqiqlanadi. Bu ham mezonlarni tartibga solish, tahlil o'tkazishni ko'zda tutgan maqsad bemorlar tezroq shifo topishlariga imkon yaratishdir. Bugun Sirdaryo viloyatidan yaxshi yangiliklar bor. Egallar safi kengaymoqda. Viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazidamiz va quvonchli xabar, aynan ushbu shifoxonadan yana 10 nafarga yaqin bemorlar sog'ayib, o'z uylariga qaytishmoqda. Shifokorlarga ham hammasiga mingdan-ming rahmat. Oyoqqa turib uyga ketyapmiz. Isitmam bilan og'ir ahvolda keldim. Yaxshi shukr mana. Belgilerden sayı hareket bile ayakta durdu. Vakti de okullarını kıldı. Dar dermanı verdi rahmet. Hemenler geyim. Hemen bir maslahatlar verişti bundan ki. Ha, köçü öpüp çıkman dedi kar adam. Yaş yalan çıksa yama bir darılış bilen çıksın dedi. Ne var eti oralar geyim aşkı yaş karınlar dedi. Yapırdı yaxşı rahmet ver geyim. Ayni vaqtda biz viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasiga ham yetib keldik. Ushbu shifoxonada 80 nafar bemorlarga tibbiy xizmat ko'rsatib kelinmoqda. 5 nafar bemorlar sog'ayib, davolanib o'z uylariga qaytishyapti. Mana shifoxonaga qanday bir belgilar bilan kelgandingiz? Temperatura bo'ldi. Ozgina yo'tal bo'ldi. Qancha muddatda davolandingiz? Bir haftacha. Shifokorlarimizga, medsestralarga, vrachimizga hammasiga rahmat. Bugungi kunda shifo topib sog'ayotgan bemorlar ham murojaat qilishmoqda. Ya'ni ularda hamon xansirash, holsizlik va yo'tal, ba'zida esa harorat ko'tarilishi kuzatilyapti. Mutaxassislar aytishicha, organizmda immunitet tiklangunga qadar mana shunday holatlar bo'lishi mumkin. Ushbu fuqarolarga men shuni aytib o'tmoqchimanki, agar koronavirus testiga topshirilgan bo'lsalar hamda yengil, o'rta, og'ir formasini kechgan bo'lsalar hamda og'ir formasida ham bemorni kasalxonadan chiqarishgan bo'lsa, u 100% tuzaldi degan ma'noni anglatmaydi. Ushbu kasallar reabilitatsiya jarayonini o'tkazishlari kerak. Reabilitatsiya jarayonini ambulator poliklinika qoshida, reabilitatsiyaga mo'ljallangan statsionarlarda, sanatoriyalarda va xolanki
uyda ham o'tkazish mumkin. Bu reabilitatsiya bizga nima beradi? Ya'ni o'pka faoliyati 100% hali tiklangani yo'q. Koronavirus virusi shunchalik kuchli viruski, ular o'sha normal to'qimani fibroz holatiga olib keladi. O'shaning uchun ushbu jarayonda nafas olish jarayoni tezda tiklanmaydi. Yengil o'rta og'ir kechayotgan kasalliklarda ushbu kasalliklar 2-3 haftada o'zlariga kelishi mumkin. Bir necha kundan beri biz nafas gimnastikalari haqida aytib o'tmoqdamiz. Роликлар чиқиб, ушбу тавсияларни бермоқда. Нафас гимнастикаси ўша жароҳатланган ўпка соҳасини яна қайта тиклаш хусусиятига эга. Bugun har bir inson ko'nglidagi savol: karantin qachon tugaydi? Uning qachon tugashi va bu balodan qachon qutulishimizning aniq payti noma'lum. Bugun pandemiya infodemiyani keltirib chiqardi, ya'ni ishonchli va ishonchsiz ma'lumotlar haddan ziyod ko'p va bu holatda savollar ham ko'p tug'ilmoqda. Ya'ni masalan, bugun kasallik to'lqinining qaysi bosqichidamiz? Kuzda yana kuchli to'lqin bo'lishi mumkinmi degan o'ylar odamlarni qaysidir ma'noda xavotirga solayapti. Har bitta kasallikni o'zini kechish jarayoni bor. Koronavirus biz uchun yangi kasallik. 7-8 oy ichida biz ko'rdikki, koronavirus uchun mavsumiylik xos emas ekan. 1,5 oy ichida qilingan qat'iy karantinda biz kasallikni biroz boshqarishga o'tdik. Uni barqarorlashtirishga o'tdik. Bu birozgina yumshatilgandan keyin ko'rdikki, biz yumshatishga to'liq hali tayyor emas ekanmiz. Bizga masalan, agar aytishsaki, mayli, odamlar ko'p joyda to'planmang, odamlar ko'p bor joylarga maskalar, niqoblar bilan albatta yurishingiz shart degan joyda biz bamayli xotirlikka berildik-da biroz. Mana shunday paytda 30 kishilik degan to'y paytida 3 marta 30 kishidan chaqirib to'ylarini qildik. Mana shuning uchun biz hozir mana bu birinchi to'lqin, mana bu ikkinchi to'lqin, uchinchi to'lqin mana bu paytda bo'ladi degan olimlarning fikrlari juda ham ko'p. Juda ham ko'p biz buni ayta olmaymiz, chunki har bitta kasallikni kechuvi mana shu mamlakatdagi iqlimga, mana shu mamlakatdagi joriy qilingan karantin qoidalariga va fuqarolarni rioya qilishiga juda ham bog'liq bo'ladi. To'g'ri, darhaqiqat masalan, gripp kasalligini kirib kelish mavsumida bu kasallik yana bosh ko'tarishi mumkin. Chunki biz gripp ham mana shunday koronavirus kabi belgilar bilan boshlanadigan kasallik. U ham og'ir o'tgan shaklda pnevmoniya berishi mumkin bo'lgan holat, ikkalasi bir-biriga qo'shilib miks infeksiya bo'lib ketishi ham mumkin. Uni bugungi kunda hech kim aniq mana shunday holat bo'ladi, mana shunaqa chiziq bo'ylab o'tadi degan fikrni etish bugungi kunda noto'g'ri bo'ladi. Mamlakatimizda vaziyat barqarorlashmaguncha qoidalarga tartib intizom bilan amal qilishimiz shart. Eshitgan turli ma'lumot hamda tavsiyalarni bilib bilmay qo'llamang. Uning salbiy ta'siri ko'proq bo'lishi mumkin. Bu COVID-19 kundalik dasturi edi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.